Assalomu alaykum. O'g'illarim, qizlarim, juda yaqindan mehmonlar, kelinglar, xush kelibsizlar. Shularni jon bilan kelin qizim ular baxtli bo'lsin deyapmanda. Ota onasini Xudoyo hurmat qilsin. Betiga qaramas, ranjitmas deyapman. O'zidan ko'paysin. Bolaman Xudo qo'shoqlari deb birlikda ko'rsin. Har Usmon bo'lganda, kampirlar bo'lib, enalarimiz, boylar buvilar bolani qanday yaxshi bo'lardi. Bir tomonda ellardi. Mayli shunisiga ham shukur. Boshlagan ko'rmabdi, tuqqanini ko'rmabdi. Men ko'rib nevara kelinlardi. Nevaralar ne'matda shukur, ne'matda shukur. Yaşasın. Amin. Saharli, xotirjamlik, omonligini bersin. Umrlari uzoq, rizqlari ulug' bo'lsin, tan joylari sog' bo'lsin. O'sha qarisi, bola chaqasini orzu havasini ko'ring, ilohim. Rahmat Oğlum Rahimani. O'g'lim olib qo'ysin, qudalarni. Qachon?